Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana bizga pochta qilib iPhone jo'natib yuborishibdi iclouddan yechish uchun. Endi bularnikini sim karta o'qimaydigan qilib yechib berishgan ekan. Buni xudo xolasa sim karta o'qiydigan qilib icloudligini yechib beramiz inshaalloh. Buning uchun biz albatta buni proshifka qilishimizga to'g'ri keladi. Mana hurmatli kuzatuvchilar, iPhone 7mizni programma bu bo'ldi. Mana iCloud bor. Meid. Endi biz buni jailbreak qilib olamiz. Bundan oldin sizlarga yaxshi ko'rinishi uchun chekrayin jailbreak dasturiga kiramiz hamda hamma galchkalarni qo'yib olamiz. Yokida start tugmasi chiqmasligi mumkin. Mana buni bosib qo'ysanglar start chiqmaydi, ko'rdinglar? Demak, biz hamma galchkalarni qo'ygan holatda start tugmasini bosamiz. Start o'chirib yoqadigan knopka va pastki knopkani bosib turamiz 4 sekund, keyin baland past eng pastini yana 10 sekund ushlab turamiz va default rejimga tushadi, jailbreak olishni boshlaydi. Aldoni mana ko'rib turganingizdek Aldoni bor. iCloud'imiz bor. Demak, biz O'zbekiston regionini tanlaymiz. Mana iCloud. Bizga Meid dasturi kerak bo'ladi, esingizdan chiqmasa. Buning uchun bizga unlocks.pro saytimiz orqali albatta bu seriyaning nomerini ro'yxatga oldirishingiz kerak bo'ladi. Busiz dastur umuman ishlamaydi. Mana ko'rib turganingizdek mana seriyaning nomeri ro'yxatga olingan. Ana ro'yxatga olinganidan so'ng bemalol bu dasturni ishlatsak bo'ladi. Mana qani boshladik, active device ketdi. Demak, bizda hozir iPhone'da jailbreak yo'q deb beryapti. Demak, yana boshqatdan uramiz shekilli. Jailbreakini.
Demak, jailbreakimiz tayyor. Jailbreakdan chiqamiz va Meidni bosamiz. Endi bizga o'zki mayli O'zbekiston tanlashimiz ham shart emas. iTunes dasturidan ham chiqib ketamiz. Demak, aktiv tugmasini bosamiz. Mana ko'rganingizdek iCloud'dan yechildi. Mana ko'rganingizdek iCloud'dan yechildi. Sim karta o'qiydi albatta. Hozir buni sizlarga sim kartani qo'yib ko'rsatib beraman. Hozir sim karta qo'ydim. Demak, mana sim karta tushdi. Raqamingiz bloklangan. Iltimos hisob. Demak, mana ko'rib turganingizdek sim karta ham tushdi.